Eshitaman. Ada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sherzod? O'g'lim, sanmisan? Manman, ada. Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ovozingizni eshitaydigandim, ada. Nimadir gaping bormidi? Gapim bor, adajon. Gapir, o'g'lim. Ada, O, sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, o'g'lim. Unaqa ko'p siqilavermagin, bolam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Qaddingni tik tutgin, tushundingmi? Xo'p bo'ladi. Men har doim san bilanman. Yoningda bo'laman. Faqat san kuchli bo'lgin, o'g'lim. Tushundim, ada. San bolani ovozing yoqmayapti-de. Nima, yig'layapsanmi? Yig'laganim yo'q, ada. Hammasi yaxshi. Yig'lab yurmagin mani uyaltirib. Bo'pti, o'zingni ehtiyot qil. Ko'rishamiz. Hali qiladigan ishlaring ko'p, shoshilma. Ko'rishamiz. Vaqt soat yetganda. Bilindi, bilindi, qadri yomon bilindi. Yigit chog'im otamning qadri yomon.